Biz bandalikka kelganmiz, abdu degani qul degani. Biz Alloh taologa qulchilikka kelganmiz. Qo'limizdan kelgancha ibodat qilib Allohni rozi qiling. Mehnat qilsangiz mehnatingizga baraka, xonadoningizga nur, barakat, tanajoningizga salomatlik ato qiladi. Mani deganlarni deydi Alloh, man yo'qlayman. Salom alisiz qolmaydi. Sizlar salom beringlar, man sizlarga mukammal oliy ali olaman, ikki dunyoda aziz qilib qo'yaman deb Allohning va'dasi bor. Ey bor Parvardigorim, bu dunyoda mehmon biz, o'lim haq, sani amr rahmating bilan kelgan biz, o'zingga sig'inib so'raymiz, o'zingni tanitib qalbimizga iymon solganingga alhamdulillah. Habibingga ummat qilib yaratganingga beadad alhamdulillah. Xudoyo xonona shu yo'lda sabit qadam qilgin, shayton vasvasasidan barchamizni o'zing omon tutib aylagin, toki tangli qiyomatda sani bu dunyoda bergan ne'matlaringni rizo qilgan ahli insof, ahli iymonlar qatorida turib rahmatingga va jamolingga musharraf aylagin. Butun olam musulmonlar qatori siz bizni Alloh duolarimizni, ibodatlarimizni qabul aylab, ikki dunyoda saodatli aylasin.